Tur ey o'g'lim. Tur, soat 3 bo'ldi o'g'lim, tur. Dada, ustimdan kulyapsizmi? Yo'q o'g'lim, ichimdan kulyapman. Qanday bo'ldi? Turfaklar içinde güzel bir lola ko'rdim, gulzor aro bir tanho. Bolajonim. Ha, детский понятка Lamin Yamalday xafa bo'lavermang. Ey, sen tug'ilgan payt sam-sariqqina Dortmund bashara bo'lib tug'iluvding. Qaydanam Barsachi bo'lib ketding? Otang Real, onang Real, balani ahvolini qarada, olma bashara bo'lyapti. O'zi Barsaga болеть qilgan qolmadi, sen bilan Ilmurod faqat. Dada, kulavermang, sizni ham hali ko'ramiz. Turda, men senga muhim gapim bor, давай. Ну-ка, вставай sen. Dada, ertalabki 3ga qanaqa muhim gap bo'ladi? Shu o'g'lim, seni 3 deyishga umuman haqqing yo'q. O'zi muhim gaplar soat 3 da boshlanadi. Qo'ymadingiz, ey. Bo'ldi o'g'lim, по серьезно, по мужикам gaplashamiz. Xullas, G'ayratni uchinchi qiziga uchinchi marta sovchi yuborganimizga ham 3 oy bo'lyapti o'g'lim. Nasib bo'lsa, kelasi yil 3-mart kuni to'yingni qilamiz. Shunaqangi zo'r sovg'a olib qo'yganman. Muhimi uchala yosh baxtli bo'lsa bo'ldi. Ikkila yosh boqmasmi? Ikki deyishga umuman haqqing yo'q. Xullas, eshit o'g'lim. Navoiy Cityda joylashgan Anor Residence loyihasidan 3-blok, 3-etaj, 33-xonadondan 3 xonali uy oldim o'g'lim. Nima uchun Anor Residence deysanmi? Chunki kelasi yil под ключ holda topshiradi uyni. 3 tagina ko'rpacha etib kelin bilan baxtli yashasang bo'ldi, tamom. Dada, qaydanam buncha mehribonlik? Ha o'g'lim, dadajon поддержка qilmasa, o'g'iljon sho'ng'iyib boryapti-ku. Turing, bitta kofe damlang. Achchig'idanmi? Yo'q, три в одном. Qo'ying, sizlar gaplashib. Hurmatli andijonlar, Elmurodjonni shunday belgilab ketamiz. Qoch, Chelsea kelyapti.